Assalomu alaykum hammaga. Bugun 30-aprel 2020-yil. Qarshi onlayn moshina bozori narxlarini ko'rsatishni boshlaymiz. Nexia 2 yili 2014-yil 120 ming probek bo'lgan kilometr. Qamashini moshinasi bu. Rangi oq. Narxi 62 million so'm deyilyapti. Yani kelishtirib beradi. Variantga ham bor, Vikupga qilish mumkin. Gaplashsa bo'ladi variantga. Telefon nomeri 91lik 224 1166. Nexia 3 sotiladi. Polni full qilingan, vejikarlar, yangi pult, hamma narsa qilingan. Ekologni qilib chiqilgan mashina. Koson shahrining mashinasi. Yili 2019-yil. 62 ming kilometr yurgan. Narxi 10 ming dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon nomeri 91lik 450 40 80. Taksi qilmoqchi bo'lganlar uchun tayyor Nexia 1 polni bo'yalgan, firmaga ham ansa qilingan. Qarshini mashinasi Nexia 1 yili 98-yil. Narxi 30 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon nomeri 97lik kod bilan 315 74 30 raqamiga bog'lanasizlar. Nexia 2 yili 2011-yil. Qarshini mashinasi 62200 km probeg yurgan. Narxi 6800 deyilyapti. 6800 dollar. Yana ham savdolashsa bo'ladi, kelishtirib beradi. Telefon nomeri 93lik kod bilan 904 64 15 shu raqamga bog'lanasizlar. Nexia 2 rangi oq, qarshini mashinasi yili 2016-yil, gibrid mashina,
48 bin kilometr probek bo'lgan. Narxi 7500 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon nomeri 91lik kod bilan 221 08 08. Nexia 2 yili 2014 yil, qarshini mashinasi, probegi 3200 km yurgan. Bu shunday turgan mashina, salafan tayyor yangi mashin, faqat shunday turgan. Egasi javob beryapti, hamma joyiga top toza mashin, yangi. Narxi 7500 dollar. Yana savdolashasizlar. Telefon nomeri 93lik 623 05 10. Damas Labo qarshini mashinasi, yili 2012 yil ekan, 3000 km deb yozib qo'yilgan probegi. Narxi 60 million so'm deyilyapti. Yana savdolashasizlar. Telefon nomeri 91lik kod bilan 470 99 69. Damas qarshini mashinasi, yili 2009 yil, 400 000 km probeg yurgan. Narxi 45 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 97lik 588 90 29. Yana bitta Damas qarshini mashinasi, yili 2007 yil, narxi 40 million so'm deyilyapti. Yana savdolashsa bo'ladi. Telefon nomer 93lik 934 17 72.
Damas Labo. Yili 2005-yil. Kitobdi mashinasi. Narxi 50 million so'm deyilyapti. Yana savdolatsa bo'ladi. Telefon nomeri 94lik kod bilan 521 51 00.